Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan PHP bo'yicha o'tgan mavzularimizni takrorlash uchun, mustahkamlash uchun ayrim bir topshiriqlarni bajaramiz. Ushbu topshiriqlar bizning kanalimizda chop etilgan. Ulardan demak, birinchi topshiriqdan boshlaymiz. R count funksiyasiga oid topshiriq. R massiv berilgan. Ushbu massivdagi elementlar sonini hisoblang. Demak, bizda R massiv berilgan. Masalan, A, B, C, D, F deymiz va count funksiyasi orqali count funksiyasi orqali massivimizda nechta element borligini hisoblab olyapmiz. Birinchi topshiriq bajarildi. Ikkinchi topshiriq. Count funksiyasi yordamida massivdagi oxirgi elementni ekranga chiqaring. Buni qanday amalga oshirishimiz mumkin? Buni massivni o'zini yozgan holda va ichida count funksiyasini ishlatib -1 deb yozamiz. Demak, bizga chiqarib beradi. Qanday ishlayapti? Demak, bu yerda bizda sana beryapti, nechta massiv borligini, nechta element borligini va undan birini ayirib tashlayapmiz. Aytaylik, bizda 5 ta element bor. 5 ta elementdan birini ayiryapmiz. 0, 1, 2, 3, 4. Massivimiz 0 indeksdan boshlanayotganligi uchun 1 da ayirib tashlayapmiz. Hozir biz 5 gacha sana olmaymiz, chunki bizda massivimiz 0 dan boshlanyapti. Agar 1 dan boshlanadigan bo'lganda hozir demak, mana 1 dan boshlanyapti. Ko'rib turganingizdek, mana bu elementni bizga chiqaryapti. Endi bu yerda biz mana bunday qilib yozgan holda oxirgi elementni chiqarishimiz mumkin bo'ladi. In array funksiyasi 0 dan 9 gacha bo'lgan sonlardan iborat massiv berilgan. Massivda 3 soni mavjudligini tekshiring. Mavjud bo'lsa ha, yo'qsa yo'q natija chiqarsin. Demak, r 1 2 3 4 5 6 7 8 9 if conditional statements, ya'ni shartli konstruksiya. In array bizga nima kerak? Hozir demak ishlayaptimi bizniki? Menimcha ishlayapti. Demak, bu yerda needle'ga 3 ni yozamiz. 3 soni mavjud. Bizga 3 soni kerak. Qayerdagi? R nomli massivda. Agar mavjud bo'lsa ha, yo'qsa ego yo'q. Demak, bizda mavjud va ha natijani chiqaryapti. Keyingi array sum va array product funksiyalari. Massiv berilgan. Shu massivning elementlar yig'indisini toping. Mana shu massivimizni yig'indisini topish uchun array sum funksiyasidan foydalanamiz va natijani ko'rib turganingizdek yig'indini chiqarib beryapti.
ko'paytmasini topishimiz kerak. Ko'paytmasini topish uchun array product funksiyasidan foydalanamiz. Mana ko'rib turganingizdek massiv berilgan array sum va count funksiyalari yordamida elementlarning o'rta arifmetigini toping demoqda. O'rta arifmetigi bu massiv elementlar sonining uning yig'indisiga bo'lingani edi adashmasam. Array sum count massiv elementlar yig'indisining massiv elementlar soniga bo'linmasi orqali o'rta arifmetigini topamiz. Demak, 3-misol yechildi. 6-misol yechildi. Range funksiyasi 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlardan iborat massiv yarating. Range 1 dan 100 gacha bo'lsa biz shunday yozib olamiz va printer funksiyasi yordamida range'ni chiqarib olamiz. Ko'rib turganingizdek natijani oldik. A dan Z gacha bo'lgan harflardan iborat massiv yaratding. Buni ham xuddi shu funksiyadan foydalanamiz. Mana 1 dan 9 gacha satrni sikldan foydalanmagan holda yarating. Mana buni deyapti. 1 dan 9 gacha. Demak, bizda implode funksiyasi bor edi. Implode funksiyasi menimcha sizlar bilan o'tdik. Massivni satrga o'girib beradi. Echo implode demak, bu delimiter massivdagi olingan elementlarni qandaydir chegaralovchi belgi orqali ajratib turish uchun ishlatiladi. Range mana ko'rib turganingizdek bu misol ham yechildi. Sikldan foydalanmagan holda 1 dan 100 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisini toping. Buni ham xuddi array boyagi funksiyamiz va range funksiyasi va mana bu yerda bizda sonlar 5050. Natija to'g'ri. Sikldan foydalanmagan holda 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarning ko'paytmasini toping. Bu yerdan 0 ni o'chiramiz, bu yerdan array product deb qo'yamiz. 362800 array merge funksiyasi. Ikkita massiv berilgan. Birinchi massiv 1 2 3 elementlardan iborat bo'lib, ikkinchi massiv ABC elementlardan tashkil topgan. Ulardan 1 2 3 ABC elementi massiv hosil qiling. Demak, digital array deymiz va bu yerda 3 va literal array deymiz. A B C va buni printr yordamida birlashtiramiz. Array merge funksiyasi orqali digital array birinchi massivimiz va ikkinchi massivimiz literal array 1 2 3 ABC 1 2 3 ABC. Array slice funksiyasi. Array slice funksiyasi uchun topshiriq. 1 2 4 elementli massiv berilgan. Array slice funksiyasi yordamida 2 4 elementdan tashkil topgan result nomli massiv yarating. 1 2 3 4 5 array 1 2 3 4 5 array 1 array slice